خب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد وزو درس اولدولار تشمه دیگه حالا ورد که تشه گلمز یازو ترجمه بومه خاطب بلو تشلید کنم بزید ترجمه هم نسید یا کمدر مسئولیتون آسون چونکه من کتاب دیارلی 3'den 1 کتدی 3'den 1 کتدی منه Diğerli yarımıya varıp kapısı. Yani az günü fırsatı tügeydi bu. Orkasından tayyar duruş gerek. Ya tayyarla bora vursak, onu test test verip tahrir kılıp, tahrir kılıp, tayyarla boramız. Hop, nabattaki dersimiz, Hücciyeti af'ali Resul, Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, usuliyen ve hadisiyen ve fihi ismetuhu sallallahu aleyhi ve sellem, minel hatai vel hati'ati. Degen kitabı. Muhammed Avvamara Hafizahullah'ın kitaplarından. Aldığınki dersimizde sahu ve nisyan misallarından birincisini keltirip gönledik. Yani bu hadisler içi de İmam Malik'ini nimalara hakkında yaklaşkendik? Yok. Balagatlara hakkında? Yani balagani degen matırları doğrusu yapırgenedik. Uşa hadis. Ya'ni au unassa la asunna ma'nosidagi hadisni o'sha balog'atlardan Imom Malikni balag'ani degan hadislaridan degandik. Uni Ibn Abu Zur'adan aytganmidi, kim edi? Balag'ani deb boshlangan hadislarni hammasini Imom Malikni yetkizganlar sanadini. 4 ta hadisni sanadini yetkiza olmaganlar. Ve o şu tuttadan bittesi şu. İmam Hafız İbn Hacer Rahimahullah bu hadiste olursa la asla lahu degenediler. Fe innehu min belagati malik. İmam Malik'in belagatlarından bu belaganilerden. Elleti lem tucet mevsuleten ba'del bahti şedid. Cüde kattık urunuşlar bilen hem bunun sanadını tapu bu megen degenediler. İmam Zarkani muvattagı yazgen şarkları da. Hafızını gaplarını orkasından keltirgenler. Manası nima degani? La asla lahu yuhtaccu bihi. Hüccet kılınışlıkken aslı yok bunu. Çünkü bu balagani kabi muvattağda kegen balaganiler barsası zayıf taksimlerden, kısımlardan hesaplanardı. Lekin mavzu mas ma'adallah degani kallar. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Başlayın, okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu هذا تكلف في الجواب وكلام الحافظ واضح في أنه يريد لا سند له ولا مستند وكلام غيره متجه نحو هذا المعنى أيضا لأني إن أي تمام دي يبتلار يقار دي يبتلار دان كان يتي يبتلار كي بو جواب تاكي براس تكلف دي يبتلار Mubolag'aliroq gap demoqchilar. Imom Hofiz ibn Hajar rahimahullohning gaplari vozih, ochiq oydin turibdi. U kishi hadisning sanadi, suyanadigan musnadi yo'q demoqchilar. Sanadi yo'q, musnadi yo'q degani bu hujjat emas degani emas. Hadis ilmi, hadisga tegishli masalalarda hozir asosan ko'p tarqayotgan va ko'pchilikni boshini aylantirayotgan narsa bu hadis sahih emas. La asla lahu, bunun sanadida zayıflik bor degan gaplar bilan tamam bu hadis tashavoradigan hadis ekan degan tushunchani tarqatib qo'yishgan. Umumiy ong bor shunaqa odamlarni ichida. Xuddi odamlar shu sanad bo'lmasa Imom Malik aytadimi rahimahulloh yoki muhaddislardan shorihlardan kim gapiradi bular hujjat emas deb o'ylayveradi. Aslida qamas ekan. Bu joyda sanadi yo'q deyaptilar. Sanadi yo'q degani u hadisni hujjat emas deganiga dalil emas u aslida. Xo'p deyaptilar. Boshqalarini so'zi ham shu jihatga yo'naltirilgan, mana shu ma'noga yo'naltirilgan deyaptilarda aydon lakinni aha lakinni aqulu innahu hukmun bimuqtada ma bayna yaday al-imami al-bahisi wa hadha haqqun alayhi
Lakin la budda min muraati maqami allazi kana alayhi al-imam Malik radiyallahu anhu bi ittifaqi al-a'immati min shiddati tahri fima yunsibuhu ila sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa la budda min mulahazati al-kalimati allati naqalaha az-Zurqani هنا في هذا المقام عن الإمام سفيان بن عيينة وهو قرين مالك وقرنه إذا قال مالك بلغني فهو إسناد صحيح منا لكن منا يتمن دي يبتلار بو أصل ده وشه باحث باركو بحث قلوچلار بلغني حديث لارنه إمام مالك نين موطالار ده كيلغن بلغني balag'ahu balag'a degan jumla bilan kelgan san'atlarni tekshirishdagi bohisning oldidagi topgan narsasining taqozosi bu. Ular san'atni u oldilariga qo'yib olishgan, buning san'atini qanday topsak bo'ladi deb shuni orqasidan yurishgan va natija shu chiqqan. La aslalahu san'atini topisha olmagan. Bu mana shu gapni bu ma'noda ularga haq beramiz. Ular to'g'ri san'at jihatidan oldilariga maqsad qo'yishib, bu maqsadga erishdi. San'at jihatdan topisha olmadi. Lekin mana bu o'rinda Imom Malik tek zot balog'ani desa, u kishining maqomlari butun ummat ittifoq qilgan imomligida ittifoq bo'lgan, mujtahidi mutlaqning maqomiga muvofiq gapni ham gapirish kerak. Chunki bu kishining maqomlariga muvofiq gaplardan biri shuki, Imom Malik rahimahulloh payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sayyidimiz rasulullohga nisbat beradigan masalalarga juda qattiq taharri qilgan. Taharrini bilamiz a? Taharrini ma'nosi o'zingizni imkoniyat doirangizdagi hamma asboblarni ishga solib maqsadni topish. Qiblani topishni ham taharri deyiladi. Qiblani topishlikda taharrining sabablarini hammasini qo'llamasa tavakkal qiblaga yuzlanib bo'lmaydi. Oldin hamma sabablarni qo'llaydi, topolmasa keyin taharri qiladi degani eng oxirgi sabab bilan zom bilan bo'lsa ham mana shu tomonda bo'lsa kerak deb o'qiydi. Taharri shu. Imom Malik rahimahulloh taharri masalasida hadis u kishiga balag'ani deyaptimi? Uni kitobga yozyaptimi? U kishining nisbatlariga muvofiq maqomni berishimiz kerak. Ya'ni hazil gapni gapirmaydi ular. Balag'ani degandan keyin bir narsa bor bo'ldi. Wala budda min mulohazatil kalima allati naqalaha Zarqoniy. Zarqoniy rahimahulloh naql qilgan kalimaga bir mulohazani ham qo'shishimiz kerak. Fi hadal maqom. Mana shu maqomda u mulohaza nima edi? Imom Sufyon ibn Uyayna rahimahulloh bu kishi Imom Malikni yaqinlari bo'lgan, ham asrlari bo'lgan. Ha? Yaqinlari bo'lgan bu kishi 102-chi sanada tug'ilgan menimcha hijriy. 102 yo 103da tug'ilganlar. 198da vafot topganlar. 91 yosh atroflarida vafot topganlarda. Imom Malik qachon tug'ilganlar? 94 atrofida tug'ilganlar, 76damı vafot topganlar, 176da. Shunaqa vafot topganlar. Demak, Hamasir yonma-yon u kishi biladilar. Imom Sufyon ibn Uyayna aytadilarki, "Iza qala Malik balag'ani, agar Imom Malik balag'ani desa, fa huwa isnadun sahih." Buni sanad sahih bo'ladi. Balag'ani deb aytishligi uchun Imom Malikni qobiliyati, undagi adolat, undagi insof, ilmiy makonat shuni taqozo qiladi. Hazillashib balag'ani demaydi. Taxminan balag'ani demaydi. U kishiga yetib kelayotgan dalil sanadda sahihlik bor. Faqat biz topolmayapmiz. Bu yoqdagi odamlar topolmayapti. Ibn Abu Zur'a topolmadilar misol uchun. Bu degani sanad topilmasa zaif bo'lishi mumkinu, lekin hujjat masalasida la yuhtajji bo'lmaydi ular. Shunaqa masalalarga to'xtalyaptilar. Xo'p. Wa minha ma rawa Bukhari rahimahulloh va Muslim rahimahulloh min hadisi Aisha radhiyallohu anha أنه صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقرأ من الليل فقال يرحمه الله لقد أذكرني كذا وكذا آية كنت أسقطتها من سورة كذا وكذا هكذا جاءت الرواية الأولى عندهما كنت أسقطتها
ثم أعقب أعقب ذلك بلفظ كنت أنس أنسيتها أنسيتها من سورة كذا وكذا. Mana shu rivoyatlardan yana biri, bu ikkinchi misol keltiryaptilar. Imom Buxoriy va Imom Muslim rahimahumallohlarning rivoyatlarida bor ekan. Oisha radhiyallohu anha onamizdan hadis rivoyat qilganlar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bir kishining kechasida qiroat qilayotganlarini eshitdilar. Faqola aytdilarki, Alloh mana shu insonga o'zi rahim qilsin. Va tahqiq Mana bularni meni esimga tushirdi. Bu bir oyatki deyaptilar, kuntu asqattuha, u mendan soqit bo'lganini, tushib qolgan ekan deyaptilar. Ha? Min surati kaza va kaza, falon suradagi falon oyatlar tushib qolgan ekan, o'sha meni esimga keldi, Alloh bunga rahim qilsin dedilar. Hadis nima? Sahih. Kim rivoyat qilyapti? Buxoriy va Muslim rivoyat qilyapti. Oysha onamizdan. Hadisning sanadida mutlaqo gap yo'q. Lekin bu hadis to'g'risida hozir bir narsalar gapiradilar. U gaplarni eshitsangiz, demak, har bitta hadisni olib, sahih bo'ldi sanadi, katta amal qilaveramiz deyishlikni taqozo qilmasak. Hadisga amal qilishni o'zini, ya'ni asoslari bor, kriteriyalari bor. O'sha kriteriyalar bo'lmasa, sahih sanad ekan deb amal qilib ketaverishlik yoki xosni omga, omni xosga urushtirib tashlashlik to'g'ri masligi kelib chiqadi. Xo'p. وإنما فعل ذلك رحمهم الله تعالى مراعاة للحديث الذي رواياه هكذا جاءت الرواية الأولى عندهما demak Imom Buxoriy va Imom Muslimning rivoyatlarida mana shunday kelgan birinchi rivoyat mana shunday kelgan kuntu asqattuha deb kelgan, so'ngra o'sha asqattuhaning davomiga Buxoriy va Muslim rahimahumallohlar kuntu unsituha min surati kaza va kazani keltirishgan. Xo'p, bu mutaraj bo'lganmi davomi? Yo'q, hozir matnning o'zida bo'lgan. Yo'q, birinchisini o'sha ma'no rivoyati, ma'no sifatda rivoyat qilingani uchun bular nafsini keltirishgan. Hozir bobida ham kelsa kerak davom. وإنما فعل ذلك رحمهم الله تعالى مراعاة للحديث الذي رواياه عقب هذا الحديث وهو حديث ابن مسعود رضي الله عنه بئس ما لأحدهم يقول نسيت آية كيت وكيت بل هو نسيا وكأنهما يريان أن رواية كنت أسقطها من قبيل روايتي بالمعنى. أنا إمام بخاري ومسلملر بني نمجة قلشت. بروايتنا أركستان نمجة أنسيتها من سورة كذا وكذا أنا إرجشترشت. شنك ديابتلر؟ شنك أندن كين كلا ديجان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه دان قلنجان حدسنة رعايته وشن كلترشت. Shunaqa hadis keladi hozir, o'shani rivoyati uchun oldin u yuqoridagi hadisni keltirishdi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, birortangiz men falon oyatni esdan chiqardim deyishligi naqadar yomon. Balki aytsinki huwa nusiya desin, esdan chiqarildim desin, esdan chiqarildim mendan desin. O'zi esdan chiqarmaydi. Alloh uni esdan chiqartirgan bo'ladi degan ma'noda. Endi mana shu o'rinda Imom Buxoriy va Muslimlar nima uchun bu rahimahumullohlar kuntu asqattuha ni keltirib, orqasidan buni keltirishdi desa, bu hadislarni bu tarzda tanlashligiga sabab birinchi hadis asqattuha-ku men tushirib qoldirdim. Birinchi hadis ma'no jihatidan rivoyat qilingan bo'lishi mumkin. O'shani e'tiboridan uni qilishgan. Demak, mana shu o'rinda Imom Buxoriy Muslimning hadislarini sahihligida hech kim shubha qilmaydi. Lekin ma'no jihatidan rivoyat qilingan hadis bilan lafz jihatidan rivoyat qilingan hadisni orasida farq borligi kelib chiqadi. Amal qilish masalasida ma'no bu lafz o'zi rivoyat qilinganini deydi. O'zi ilal degan fan bor-a hadis ilmida.
İlal nima degani ilal? İllatlar. İllatlar degani. Ma'lum hadis sanatni degani tekshirish. Yo, faqat matn emas, mutlaq hadislar to'g'risida illatlarni zikr qiladi. Hadisning hadisni xoh sanadi, xoh matnida bo'lsin, xoh jali bo'lsin, xoh xafi bo'lsin, illati bo'lsa, shularni zikr qilishligini ilal kitobi ilallardek deyiladi. Masalan, ba'zan Termiziyniki bor, Ibn Xotim Roziyniki bor, yana Doriqutniyniki bor, ko'p ular ichida. Eng mashhurlardan bittasi Ibn Xotimnik. Bu kishi bobolaridan ko'p so'raydilar yoki Abu Zur'adan so'raydilar. Bobolaridan so'rab, Abu Zur'adan so'rab, bobolari bilan Abu Zur'anikini bittadan keltirib, o'zlarininki bilan Abu Zur'anikini keltirib, hadisni aytadilar. Sahih sanad bo'lishi mumkin, ko'rinishdan sahih bo'lishi mumkin, lekin illatlarini yuqori sanatdan so'rab keltirib ko'rsatadilar. Mana shunga o'xshagan. O'shaning uchun bu ma'lul hadis, bu hadisning illati bor deyilsa, u bu zaif hadis degan ma'no tushunilmaydi sanat jihatidan. Hadis ma'lul bo'lishi mumkin, Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyat qilgan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Masalan, o'sha haligi joriya hadisi. Joriya hadisi ma'lul hadis hisoblanadi. Nimaga ma'lul? Chunki hadisni roviylari, ya'ni ishtirokchisi qandayligi 3-4 ta hadisni o'rgangandan keyin bilinadi. U qanday odam bo'lgan? Bitta bilan masalan aynalloh desa fissamo bilan bo'ldi, hal bo'lmaydi. Bu hadisni boshqa bir qancha sahih turuqlari bor, yana xuddi shunaqa. Lekin unda ana joriyani soqov ekanligi kelib chiqadi. U joriyaga bu savolni berishdan ko'zlangan umuman boshqa maqsad borligi. U paytda Makka mushriklari yoki o'sha jahiliyatdagi odamlar yerdagi xudolarga ibodat qilayotganligi, u osmonni ko'rsatish bilan o'zini musulmonligini boshqa yo'lini ko'rsata olmaganligi. Bitta hadisda qancha ehtimollar, e'tirozlar, bir qancha sabablar yuzaga chiqyapti. Shularning hammasini nima deyiladi? Hadisni ilallari deyiladi, illatlari. U zaiflikka emas, sabablar, illatni bir ma'nosi, sabab ma'nosi ham bor. U hadisni biz aqidaga olamizmi yoki fiqh olamizmi undan, bularni ajratib olishimiz uchun bu fan kerak bo'ladi. Demak, mana bu yuqorida Imom Buxoriy, Imom Muslim rahimahumullohlar asqat tuhadan keyin unsi tuhani keltirishlari va uni unsi tuhani keltirishga undan keyin Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilingan hadisni keltirishga tayyorgarlik qilishlari, birinchi hadis ma'no jihatdan rivoyat qilingan, lafz emas, shuni bildirish uchun bo'lishi kerak, shu qabilda rivoyat deyaptilar. Xo'p, ustoz, imom keltirishgani sharh bo'ldimi? Kimdan? Sharhga o'xshab bo'ldim bilan keltirishgan lafzi o'zicha shunga. Sharh emas, masalan, mana bu rivoyat ham bor, bu rivoyat ham bor, rivoyat keyingisi, keyingisi. Ya'ni masalan Buxoriy bitta hadisni keltirsa, o'sha bobda yana bitta hadis keltirsa, oldingi hadis emas, keyingi hadis Buxoriyning fiqhi bo'ladi. Tasdiqi bo'ladi. Imom Buxoriy o'sha keyingi hadisni tasdiqlash uchun keltirgan bo'ladi. Tushundingizmi? Masalan, Omin Jahriy aytish haqida hadisni aytdim oldin ham. Imom Abu Hurayradan qilingan rivoyat, ikkita rivoyat keltirganlar. Buxoriy birinchisida إذا قال الإمام غير المغضوب قولوا آمين degan hadisni. Demak, bundan ominni aytsa, ominni. Ominni mahfiliy kelib chiqadi bu hadisdan. Chunki g'oyrul maghdubini aytishi bilan aytgin deyapti-da. To'g'rimi? Ominni eshitib ayt demayapti. G'oyrul maghdubini eshitishing bilan san omin degin degan hadis. Keyin Buxoriy buni o'zini fiqhini quvvatlash uchun ikkinchi hadisni keltirgan, yana Abu Hurayradan. Idza qala al-imam idza ammana al-imam fa aminu degan. Qachon imom amin desa, sizlar ham amin denglar degan. Tushunyapsizmi? Mana bu o'sha amin denglardan keyin ham bor, ya'ni bu amini jahri aytishga dalil demoqchi Imom Buxoriyning fiqhlari shu. Tushundingizmi? Lekin bizda Hanafiylar nima deydi ikkinchisini? Majoz deymiz biz. Chunki iza ammanal imam degani iza qumtum ila solati degani u. Shu ma'nodagi gap u. Namozga tursanglar,
yuzinglarni yuvinglar deydiki Qur'onda. Ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Namozga turganda bet yuvmaysizki. Majoz o'tdi. Ida arattum iqomata salati o'zi. Va antum muhdathun tahoratsiz bo'lsanglar, tagida shuncha majoziy ma'nosi bor. Taqdiriy ma'no o'sha ma'noni kelib chiqib, xuddi ida ammanal imam degani ida aradal imam at-ta'min fa'aminu shu. Agar imom ominni iroda qilsa, g'olib mag'dubidan keyin sizlar ham aytinglar degani deymiz. Ibn Hajar ham buni keltirganlar. Demak, o'sha 2-chi, 3-chi hadisni keltirishlari yuqoridagi hadis ham bor. Bunda sizlarning fikrda chalg'imasin. Bu lafziy ma'noda emas. Ma'nosini rivoyat qilish qabilidan bo'lishi mumkin demoqdalar. Demoqchilar. Tushunarlimi? Mana pastdagi o'tgan hadisimiz bor-ku. Nasitu demar balki nusi. Nusitu deyinar degan gapdi. Hali bizda duo bor-ku. Allohumma zak, Allohumma zak. Minhumma nusina deb aytadi ko'pchilik, lekin nasina deyishadi-da shuni. Ya o'sha o'sha o'zi nasina kelgan, keyin nusin nusina. Shu joydan endi mashhur. Demak, ikkalasi bor o'zi aslida. Ikkalasi ham bor. Ikkalasi ham bor. O'zi Halil qorini anaqasa va duosi. Bu nima xalim? Halil qorini ham bu hadiski binoan nusina nusina deb turiladi degan gapim bor. Ha, shunaqa. Xo'p. Ham hadis taftiga kirmasligi uchun shunda nusina degan afzal bo'ladi. اوكي فقد دوى البخاري لهذين الحديثين بقوله في كتاب فضائل القرآن باب نسيان القرآن وهل يقول نسيت آية كذا وكذا وقول الله تعالى سأعيذ بالله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله فهذه الآية والآيات التي أنسيها صلى الله عليه وسلم داخلة تحت هذا الاستثناء فقوله كنت أنسيتها أي شاء الله تعالى إنسائي لها لها خب إمام بخاري رحمه الله مانا شئ اكتا حديث اچون الله دا باب قيلا بقوله في كتاب فضائل القرآن فضائل القرآن كتاب دا الله دا باب قيلا باب نام باب نسيان القرآن فهل يقول نسيت آية كذا وكذا falon oyat falon falon oyatni esdan chiqardim deydimi? Alloh subhanahu va taoloning Qur'on sharifda aytgan gapi bor. Sanuqori uka falatansa, tezda sizga uni qiroat qildiramiz. Bas esdan chiqarmaysiz, illa mashaalloh, magar Alloh xohlaganini esdan chiqarasiz. Istisno bor, ya'ni Alloh taolo xohlaganini esdan chiqartirishi mumkin ekan. فهذه الآية مانه بو آيات و آياتلار نبي صلى الله عليه وسلم دان إسلردن چقارتلغن آياتلار مانه شو استثنانين أستيغة داخل بولاد الله تعالى إلا ما شاء الله ديدي خوخلغن إسلردن چقارتلغن ممكن كنت أنسيتها ديگرلار أي الله منين إسمدن چقارشمن خوخلغن إسلردن چقاردن ديگر بولاد و نسيتو ديسيام شنقا بولاد معناس to'g'ri ma'nosi shu. Esdan chiqardim deysizu, Alloh xohladi, iroda qildi esdan chiqarishligimni va men esdan chiqardim bo'ladi. Endi uni majhul qilsangiz, nusiti bo'ladi. Hozir Rasulullohga vahiy tushib turgan payt bo'lgan-ku. O'sha bir oyat kelib turib, keyin uni esdan chiqarib butunlay u hukm yo'q bo'lganmi yoki Rasululloh o'sha Qur'ondagi o'sha bitta surani bir joyini esdan chiqarib qo'ygan, lekin u narsa asli bor, sahobalarga aytganlar boshqa. Bu yerda ikki xil uch xil anaqa bor. Davomida kelsa kerak. Demoqchi bo'lgan hozir biz inson ham bittasi nasx masalasiga tegishli. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha bittasi. Ikkinchisi ataylab Alloh subhanahu va taolo qasddan Rasulullohga o'shani esdan chiqartirishlikni xohlaydi, keyin esga tushirishlik ma'nosida. Keyingi ummatga bu yengillik bo'lsin uchun. Bizdan ham esdan chiqarib qolishligimizni holatida nima qilamiz? Ha, Rasulullohda shunaqa holat bo'lganda mana bu ishni qilgandilar deb ibrat olish uchun. Ushunaqa bo'ladi. Kelaylikchi nima zikrlar hazrat? Xo'p. Barawa Abu Dawud fi sunanihi tahta babil fath 'ala al-imam fi as-salati hadithayn fihima kalamun bi raqami أولهما عن يحيى بن إمام أبو داود رحمه الله وزلرنين سنن نامني كتاب لارده إمامجة فتح بابده إمام
namozda adashib qolsa orqasidan luqma berish, ha? Luqma berish bobida namozda ikkita hadisni keltirganlar. Ikkala hadis mana bu sunanda 903 bilan 904-chi hadislar ekan. Bu hadislarning ikkalasida ham kalom bor deyaptilar. Ya'ni muhaddislar bu hadislarga biroz gap gapirishgan. Xo'p. Birinchisi Kathirin al-Kahili عن المسوري مسوري بن يزيد المالكي يزيد المالكي ها مالكي انه صلى الله عليه وسلم كان يقرا في الصلاه فترك شيئا لم يقراه فقيل له يا رسول الله ايه كذا وكذا فقال هل اذكرتنيها ويحيى قال فيه ابو حاتم شيخ وذكره ابن حبان في الثقات وضعفه نسائي وحكى الذهبي الخلاف فيه في بعض كتبه واقتصر على تضعيفه في المغني وديوان الضعفاء والكاشف وقال الحافظ في التقريب لين الحديث برينش حديث يحيى ابن كثير الكاهلي دان قلنجان روايات اكش مصور ابن يزيد المالكي dan rivoyat qilgan Nabiy sallallohu alayhi va sallam namozda qiroat qilayotgandilar. Qiroatdan bir narsani tark qildilar. O'qimadilar, ha? Keyin u kishiga aytildi: "Ya Rasululloh, falon oyat" deyishdi. Nima bo'ldi degandek. Shunda payg'ambar alayhisalom eski solganinglarda edi dedilar. Ha, eski solsanglar bo'lmasmi dedilar. Shunga o'xshagan. Endi roviylar ichida Yahyo haqida Yahyo ibn Kathir al-Kahili haqida Abu Hatim nima degan ekanlar? Shayx degan ekanlar. Jarh va ta'dilda ta'dilning martabalari bor-a? Ba'zilar 5 ta degan, ba'zilar 6 ta degan. Ta'dil, ya'ni adolatli bu roviylar ichida bu adolatli desa 6 martabada yoki 5 ta martabada bo'ladi. Eng birinchisi qanaqa martaba bo'ladi? Eng ishonchli bo'ladi. Bular tafzil vaznida keladi. Asdaqul hadis, ha? Asbat ga o'xshagan. Bular eng ishonchli martaba, birinchi o'rindagi odamlar. Ikkinchisida qanaqa keladi? Siqa keladi. Sifat ma'nosida keladi. Bu odam siqa, ishonchlik deydi. Yoki sabit deydi. Uchinchi martabada saduqqa o'xshagan keladi. Saduq. To'rtinchi martaba bilan beshinchi martabani ixtilofi bor. To'rtinchi martabada shayx keladi deydi ba'zilar. Shayx o'sha 4-chi martabada. Soduq anaqalarda ta'dil, ya'ni ishonchli roviylarning 4-chi martabasi soduq. 5-inchisi yuktabu hadisuhu shunaqa keladi. Ha, shunaqa. 5-inchi hadis. Hadis yozadi deydi. Endi shayx bilan yuktabu hadisuhular o'rtasi farq qilishi mumkin. Bular ikkalasining hadisi yoziladi-yu hujjat qilinmaydi. Illa bi ixtibor qilinadi, ya'ni tekshirib ko'riladi. Tekshirib ko'rib turib, haqiqatda bu hadis bo'lsa bo'ladimi? Shayx martabasi hadis ilmida 4-chi yoki 5-chida turadi. Bugun juda ko'pchilik so'raydi-yu, shayx falonchi, shayx ustonchi deb. Bugun shayxni kimdir qanaqadir martaba deb o'ylaydi. O'zi martaba emas u. Ya'ni umumiy lug'atda oqsoqol, hurmat ma'nosi bor, lekin hadis ilmida shayx siqalar ichida, ya'ni ishonchli roviylar adolatli roviylar ichida yo 4 yo 5 ta turadi. Demak, mana bu kishi Yahyo ibn Kathir al-Kahili shayx ekan. Bir muhaddislar jamoasi nazdida Ibn Hibbon siqotlardan sanagan ekanlar. Siqalardan sanagan ekanlar. Ikkinchi martabadagi odam 4 emas degan ekanlar-da, ya'ni. Imom Nasoiy zaif sanagan ekanlar. Zaif endi bu nima? Ta'dilga tushib ketadi, tarjihga tushadi. Ha? Jarhga tushadi. Imom Zahabiy bular orasidagi xiloflarni ba'zi kitoblarda keltirib, muxtasar tarzda Mughniyda u kishini zaif degan ekanlar, Devoni Duafoda, Koshifda, Hofiz ibn Hajar Taqribda Linul Hadis degan ekanlar. Linul Hadis bularni hadisi yengil degani, ya'ni yengil degani degan ma'noda. Zaifdan ham shu zaif darajasidagilar. Xo'p. ثانيهما حديث ابن عمر رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم صلاة فقرأ فيها فلبس عليه فلما انصرف قال لأبي أصليت معنا؟ قال نعم. قال فما منعك؟ وهو حديث
حديث ذكره ابن أبي حاتم في العلل ونقل عن أبيه إعلاله. İkinci hadis İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz okuyatken peytlerde telbis buldu yani. Çerkeş buldu. Şunda namazını tüketkenlerden keyin Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhuma'ya karadılar da biz bilen birge namaz okuyayım mı dediler. Bu kişi ha dediler. Neme seni men kıldı menge ayçiçtikten dediler. Bu hadisini İbn Ebi Hatim kitab-ı ilalde keltirgenler. Bana ilalde keldi. Oşa hadisler illetleri. Ve oşa ilalini hadisinin illetini atalardan sorup keltirgenler. Bu hadis doğrusudaki illetlerini. Hop. Ve hâzâ men siyyû imma nisyanuhu mu'addadun yedhulu tahta kavlihi ta'ala esta'idu billah mâ nansakh min ayetin ev nunsiha ne'ti bi khayrin minha ev mithliha. وإما مؤقت كما في الحديثين الصحيحين الأول والثاني لحكمة تشريعية يريدها الله تعالى. Mana shu esdan chiqarilgan narsa yoki muabbat esdan chiqariladi. Payg'ambar alayhissalomning eslabdan chiqqan narsa muabbat bo'ldi. Bundan keyin hech kim eslolmaydigan qilib Alloh taolo esdan chiqartirishi mumkin. Buni dalili quyidagi oyatning taxtiga daxil bo'ladi. Allah subhanahu wa ta'ala nima deydi? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Man nansakh min ayatin, biror oyatni biz nasx qilmadik. Aw nunsiha, yoki uni esdan chiqartirmadik. Na'ti bi khayrin minha. Agar shunday qilgan bo'lsak, undan yaxshirog'ini keltirdik yoki uni mislini keltirdik deydi. Yoki muvaqqat bo'ladi, vaqtincha esdan chiqarib turadi. Shu ma nafi bo'ldim shunday. Mhm. Ma. Bismillah. Şart cazim iki tefil ben meyde borum. Ben meyde. Ben nansah min ayetin av nunsiha ne'ti bi khayrin minha av misliha. Bu da nafi kılıp manasından borum. Yani nasıl kımadik illa keltirdik degen manada. Yok ki bir ayetniki nasıl kıgen bulsak, ayetten bir narsanı nasıl kıgen bulsak, yok ki ayetten bir narsanı isten çıkargen bulsak, onun yaksını keltirdik degen manada. Yoki muvaqqat vaqtincha esdan chiqariladi. Yuqoridagi ikkita keltirilgan hadis sahih hadis Imom Buxoriy Muslimdagi ikkita sahihning dalolatiga ko'ra bunda nima bo'ladi? Alloh subhanahu va taolo iroda qilgan shariatning hikmatiga ko'ra bo'ladi. Alloh taolo shu shariatni joriy qilish uchun esdan chiqartiradi. Ya'ni biz nima qilamiz bundan keyin? Ha, payg'ambar alayhisalomga ergashishimiz kerak. Xo'p. Qala shayxuna al-allamatu shayxu Muhammad زكريا الكندهلوي رحمه الله في أوزاج المسالك أوجز المسالك في شرح حديث إني أنسى لأسنة فيه إشارة لأسنة فيه إشارة إلى أن أفعاله صلى الله عليه وسلم تبليغية لأمته فأمثال هذه الأمور تصدر منه صلى الله عليه وسلم بضرورة التعليم وهذا aslun vecihun yuridu şeyhuna. Hop, şeyhimiz Allama Şeyh Muhammed Zekeriya Kandahlavi rahimahullah avcazul mesalik degan asarlarda aytadilar ki mana shu hadisning sharhida inni usunassa la anussa da aytadilar ki la asunnada fihi isharatun bu hadisda shunday ishora bor nimaga anna af'alahu sallallohu alayhi vasallam tablighiyatan li ummatihi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning fe'llari ummat uchun tabliğ, ya'ni yetkazish. Shundaymi ha? Mana shunga o'xshagan ishlar, ya'ni ba'zan esdan chiqarib qolishga o'xshagan ishlar payg'ambar alayhi salatu va salomdan sodir bo'ladi. Nima uchun bo'ladi? Bidaruratil ilm, ta'lim. Ta'lim zarurat uchun bo'ladi. Bir narsani esdan chiqarib qo'yishlari ummatga ta'lim yuzasidan bo'ladi. وهذا أصل وجيه منش حقيقي أصل شو خب يريد شيخنا أنه صلى الله عليه وسلم يعرض له في الظاهر النسيان ليشرع لأمته كيف تعمل إذا حصل لها ذلك أنا أرزيت كن قبل كنت كيلدر شيخمز بندن مقصد قلب أيت دلار نبي صلى الله عليه وسلم جاء ظاهر ده بنسيان روبرو چقد معارض بولده Payg'ambar alayhissalomdan ham sodir bo'ladi. Ha? Nima uchun? Ummatlari uchun
qanday amal qilishni qonuniylashtirish uchun. Rasulullohning ummatlari mana shunaqa vaziyatda qanday amal qilamiz biz? Mana shuni yo'l tutishimiz uchun. Idha hasala la hadalika, mana shu ish sodir bo'lsa ummatni tepasida, o'sha ishni qilishlikka payg'ambar alayhissalom esdan chiqardilar va qanday amal qilib ketdilar. Ummatga nimani o'rgatdilar? O'shani ko'rsatish uchun. Xo'p. Wa hadha al-murad mutakarrirun ala ansinati ahli al-ilmi hatta liyudhanna la yadun la yudhannu la yudhannu annahu la yudhannu annahu min taqriratihim thumma waqafat alayhi min tanbihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa tawjihihi lima yuhdithuhu Allahu ta'ala lahu min umurin takunu tashri'an li ummatihi min ba'dihi. Wa hadha al-murad, mana shu maqsad ahli ilmlar tilida takrorlanib turadigan narsa. Hatto shunday gumonga boriladiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning taqriratlaridan sanaladi. Esdan chiqarishlari hatto taqririy sunnatlardan sanaladi. So'ngra vaqoftimasmi shu? Vaqoftimizga o'xshaydi. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi vasallamning tanbihlaridan va Alloh subhanahu va taolo ya'ni u zotning ustularida paydo qilingan ishlarga tavjihlaridan ba'zisiga to'xtadim deyaptilar. Ba'zi ishlardan takunu tashri'an li ummatihi min ba'dihi. O'sha shunday ishlar haqida to'xtaldimki deyaptilar. O'sha ishlar keyin ummatga sunnat bo'lib qoldi. Endi keladi. Ya'ni ba'zi hodisalarni keltirdim. O'sha hodisalar yuqoridagi Kandehlaviy rahimahullohning gaplarini quvvatlaydi demoqchilar. Ya'ni esdan chiqarishlik shariat bo'ladi. Ba'zan Rasulullohning ham esdan chiqarishlari, ya'ni payg'ambarning esdan chiqarishligi gunoh emasligiga quvvatli dalillardir bular. Esdan chiqarish gunoh emas, ya'ni payg'ambarning esdan chiqarishligi shariat bo'lishligi uchun. Mana o'shanga ba'zi masalani keltirdim deydilar. Xo'p. Wa zalika ka hadis ibn Mas'ud radhiyallohu anhu anna nabiy sallallohu alayhi wasallam qala lahum yawm al-Hudaybiyyati man yakla'una فقال بلال انا لكنهم ناموا حتى طلعت الشمس فاجتمعوا وتحدثوا بينهم بصوت مرتفع ليستيقظ صلى الله عليه وسلم فاستيقظ فقال افعلوا كما كنتم تفعلون اي صلوها الان قضاء كما كنتم تصلونها اداء ثم قال لهم كذلك لمن نام او نسي أي هذا تشريع لكم ولمن يجيء بعدكم إذا فاتته الصلاة بسبب نسيانها أو النوم عنها والحديث رواه ابن أبي شيبة في مصنفه. Qarayanda. Xuddi shunga o'xshagan yuqorida aytmoqchi bo'lgan hadislarimizdan biri Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan qilingan hadis. Nabi sallallohu alayhi va sallam Hudaybiyya g'azotida aytdilarki, kim bizni uyg'otib qo'yadi? Charchaganda hamma kech bo'ldi, uxlab qolishlari mumkin, bomdodga kim yo'g'atadi? Bilal radhiyallohu anhu men dedilar, lekin uxlab qolishdi. Hatto quyosh chiqib ketdi. Hamma to'planib, yig'ilib turib, baland ovozda gapirishni boshladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni uyg'otish uchun. Payg'ambar alayhissalotu vasallam uyg'ondilar va aytdilarki, if'alu kama kuntum taf'alun. Qanday oldin nima qilgan bo'lsanglar, shuni qilinglar. Ya'ni hozir qazoni o'qinglar, xuddi adoni o'qigandek dedilar. So'ngra aytdilarki, mana shu dedilar, xuddi shuningdek, uxlab qolgan esdan chiqarganlar uchun. Ay, ya'ni tashri' alakum dedilar. Qonun, qoida sizlarga. Kim sizlardan keyin kim kelsa, ularga ham shu qoida. Idza fatatuhu ssalatu bi sababi nisyaniha aw an-nawm anha, yo esdan chiqarib yoki uxlab namozni o'tkazib qo'ysa, qazo qazosini o'qiydi. Ba'zilar nima deb gap chiqaryotdi? Xabaringlar bo'lsa, qazoga dalil yo'q. Qazo o'qilmaydi deganda, mana shariatda bor, ya'ni qazoni o'qishlik to'g'risida Hanafilarda dalillar
xuddi ado kabi o'qiladi deb ko'p gapirilishligini dalillari bor ekan, ya'ni ibn Abi Shaybada bir rivoyat kelgan ekan. Va hunaka tajidu takhrijahu anil musnad va g'ayrihi min ba'd kutubi ashabi sunan. Xo'p, yana shu o'rinda musnaddan buning tahrijini ham topasiz deyaptilar. Va g'ayrihi min ba'd kutubi ashabi sunan. Ashobi sunanlar, ya'ni sunan ashoblarida kitoblarining ba'zida ham topsa bo'ladi. Xo'p. Kama hasala lahu sallallohu alayhi va sallam insa'un fi mawqifin akhara zakaru lahu fa'idatan tashri'iyatan. Xuddi shuningdek, Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan esdan chiqarishlik sodir bo'lgani, hosil bo'lgani boshqa bir o'rinda. Uni ya'ni o'sha sunan sohiblari, hadis ulamolari zikr qilishgan juda ko'p tashri'iy foydalarini. Xo'p. Va zalika fi hadis allazi rawahu Buxoriy va Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu marfu'an inni uritu laylatal qadri thumma unsituha aw nasituha hakadha bishakki wa lawzu muslimin unsituha fanusituha. Demak, mana shunga o'xshaganlarda, ya'ni hadis Imom Buxoriy va Imom Muslim rahimahumullohlar Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu dan rivoyat qilishgan. Marfu holda payg'ambar alayhi salom aytdilarki, Qadr kechasini menga ko'rsatildi. So'ngra esimdan chiqarildi. Yoki esimdan chiqardim. O'sha yerdagi yoki shak ekan, Imom Muslimning lafzida 213-chi raqamdagi hadisda unsi tuha kelgan ekan, 217-chi raqamli hadisda fannussi tuha kelgan ekan. Xo'p. Rawah Muslim min hadith Abi Hurayra radhiyallahu anhu bi lafzi fannussituha thumma rawahu bi raqami min hadith Abdullah ibn Unais bi lafzi unsituha wa qala al-hafiz 'an hadith Abi Sa'id al-awwal أنسيتها أو نسيتها شك من الراوي هل أنساه غيره إياها أو نسيها هو من غير واسطة ومنهم من ضبط نسيتها بضم أوله والتشديد أو نسيتها فهو بمعنى أنسيتها والمراد أنه أنسي علم تعيينها في تلك السنة. Imom Muslim rahimahulloh Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan fanussi tuha fanussi tuha lafzi bilan rivoyat qilganlar. So'ngra 217-chi hadis raqamida hadis Abdullah ibn Unays dan radhiyallohu anhu dan unsi tuha lafzi bilan rivoyat qilganlar. Hofiz aytadilar, Abu Sa'id al-Khudri hadisi borasida avvalgi. Unsituha va nasituha aw kelganda. Shakkun min ar-rawi deganlar. Rawidan bo'lgan shak, ya'ni hal ansahu ghayruhu iyyahu, buni boshqasi esdan chiqartirdimi yoki g'ayri vositasiz o'zi esdan chiqardimi? Shu haqida shak bor rawida. O'sha rawilardan ba'zilari nasituhani dabt qilgan. Mana shu joyda yana bitta alohida ilmga ishora bor. Dobtul matn degan hadisda bob bor, matnni dobt qilish. Unsituhami nasituhami? Jar o'qiladimi, raf o'qiladimi, nasb o'qiladimi? Bularning barchasi hadis ulamolarini ter to'kib hayotlarini bag'ishlagan fanlardan bittasi. Chunki unsituhada boshqa fiqhiy foydalar kelib chiqib ketadi. Nasituhada boshqa yana qandaydir foydalar kelib chiqib ketadi. Hatto ba'zi hadislar, ba'zi rivoyatlarni irobi o'zgarishi bilan halol harom farq qilib ketib qoladi. Masalan, avval aytdim shekilli Abu Dovudda qilingan rivoyat bor. Zakatul janin zakatu ummihi kelgan. Zakatul janin zakatu ummihi. Zakatu ummihi bo'lsa nima bo'ladi? Onasini so'yish bilan janin, homilani so'ygandek bo'ladi. Fe'l edi ham shuni. Fe'l edi shuni.
kelganmi shu? Yana boshqa joyda o'sha dobtul matnni boshqa turuqdan qidirib topgan ulamolar zakatul janin zakata ummihi deb buni ham isbotlashgan. Unda janinni so'ygan onasini so'ygandek so'yish kerak. O'zini so'yish kerak bo'ladi. Shunaqa tushunib. Mana shunga o'xshagan narsa. Mana shu zobtul matn shuni ro'yobga chiqaradi. Mana shuni aytayaptilar. Va minhum, ya'ni o'sha matnni dobt qiladiganlar, dobtul matn o'zi doktor roviy matnni san'atga tegishli ilmda ham bor. Doktor roviy deydi. Hadisda hadis rivoyat qilayotgan shaxsning zihniyati naqadar yoshligida eshitgan gapini qariganda ham bir xil ayta olyaptimi? Uning hadislari boshqaga gapirganda, harflari to'g'ri kelyaptimi? Juda ham nozik masalada, ya'ni shariat joriy bo'ladigan masala. O'shaning uchun va minhum man dabata nasi tuha ismdan chiqardim deb zobt qilganlar bor. Yoki nusituha deb o'z yozilishi bir xilda. Nasituha i'rob o'zgarsa nusituha bo'ladi. I'rob qo'ymaydi avvalgilar. I'rob keyin bo'lgan. To'g'rimi? Fa huwa bima'na unsituha, ikkinchisi unsituha ma'nosida bo'ladi. Wal muradu annahu unsiya ilma ta'yinha fi tilka as-sana. O'sha yilda qadr kechasining qachonligi tayinini ilmi eslaridan chiqartirilgan edi. O'qing. Wa min hikami insaiha ay yajtahida al-muslimu fi layali al-ashr kulliha wa law hasala ta'yinuha lama qama al-muslimuna laylata ghayriha kama ashara ilayhi al-hafiz fi al-fath thumma naqala 'an al-taqi suki qawluhu fi al-hulaybati حلبيات يستفاد من هذه القصة استحباب كتمان ليلة القدر لمن رآها قال ووجه الدلالة أن الله قدر لنبيه أنه لم يخبر بها والخير كله فيما قدر له فيستحب اتباعه في ذلك انتهى خب نبي صلى الله عليه وسلم من قدر كيشسني استن چقرب قويشلرنين حكمتلردن بره Musulmon odam qadr kechasining har 10 kechasida ijtihod qilishligi uchunida. Agar o'sha qadr kechasini bir kechaga aniq tayin qilinganda edi, musulmonlar undan boshqa kechalarga turmay qo'yishardi. Bunga Hofiz Fathda, Hofiz ibn Hajar rahimahulloh Fathning 4-chi jildi 268-chi sahifasida aytadilarki, summana qalani shunda ishora qilgan ekanlar. So'ngra Imom Taqiyiddin Subki rahimahulloh Halabiyat da. Halabiyat nima? Kitob bo'ldi. Buni topasizlar endi sizlar. Hammasini aytib beravering. Tarix kitobmas. Halabga oidmas? Yo'q, o'zi Imom Subkiyni Kitabul Halabiyat degan kitoblari bor. Yana boshqa halabiyatlar bor. Boshqa anaqalarniki ham bor. Ya'ni kimniki bor edi-ya? Bir qozi nimadir degan Abdulg'ani Qozimi degan odamniki ham bor. Halabiyat bu ham bir fanda. Topasizlar ta'rifini keltirasizlar buni. Xo'p. O'sha halabiyatda Imom Taqiyiddin Subkiydan naql qilinadi. Voy kishi aytadilar. Yustafadu min hadhihi al-qissa. Mana bu qissadan istifoda olinadi, foyda olinadi. Qanday? Istihbab kitmon laylatul qadr liman ra'aha. Kimda kim qadr kechasini ko'rib qolsa ham berkitishligi mustahab hisoblanadi. Masalan, 21-chi kechada ko'rib qoldingiz, aniq bildingiz qadr kechasi. Bugun qadr kechasi men ko'rdim aniq desangiz, gapingizga eshitsa, odamlar qolgan kecha turmay qo'yishi mumkin. Siz uni berkitasiz o'zingiz ko'rsangiz. Vajhud dalala. Vajhud dalala degan nima degani? Dalilni tushirish, ya'ni o'sha hodisaga tushirish. Vajhud dalala. Dalilni qaysi jihatidan tushiryapmiz biz? Dalala annalloh qaddala linabiyhi, nabiy sallallohu alayhi vasallamga annahu lam yukhbar biha. Qadr kechasini ko'rsatdi, bildirdi, lekin xabar bermaslikni qadar qildi. Taqdir qildi. Chunki wal khayru kulluhu fima qaddara lahu.
Chunki Alloh taolo Rasulullohga nimani taqdir qilgan bo'lsa, buni hammasi yaxshiligidir. Fa istahab ittiba'u fi zalika. Mana shu masalalarda Rasulullohga ittibo qilish mustahab bo'ladi. Yuqorida Qadr kechasini ko'rsang, berkitasan, mustahab dedi-yu, mustahabni vajhud dalolati mana shu gap bo'ldi. Rasulullohga Alloh taolo esdan chiqartirdi-yu, aytirmadi-yu boshqalarga. Mana shu mustahab bo'ladi senga ham demoqchilar. Dalil tushuntiryapti. Intaqus qanday bo'ladi? Qadr kechasi. Qadr kechasining shartlari topilib qolsa, masalan, aniq Jabroil alayhissalom ko'rib qolsangiz. Shunaqa bo'ladi. Masalan chimda? Endi alomatlar aytib berdi. Masalan, ba'zilar alomati bilan zonniy xabar bilishi mumkin. Sizga yaqiniy xabar bo'lib qoldi deydik. Shuni ham aytmaslik kerak ekan. Buni ko'p anaqalari bor, hikmatlari bor. O'zingizda bo'lgan fazilatni aytsangiz, o'sha fazilatdan mahrum bo'lib qolasiz. Chunki Alloh subhanahu va taolo bilan banda o'rtasidagi sir. Muttarifmidi radhiyallohu anhu tobiiylardan 30 yil kasal bo'lib yotadilar. 30 yil bitta to'shakda qimillamasdan. Shogirdlari yig'laydi kirib. 30 yildan beri hamma sizni ilm borasida yuksak boshga ko'taradi, lekin 30 yildan beri to'shakdasiz. Deganda shogirdini chaqirib aytadi o'ziga yakka. Men o'lmasimdan aytma bu gapni. Menga katta bir ne'mat bor. Nima desa, hamma ketgandan keyin farishtalar keladi, gaplashib o'tiramiz deydi. Farishtalar bilan gaplashib o'tiraman. Mana shu dardimga sabr qilganim uchun Alloh taolo menga mukofot bergan deydi. Keyin vafot etgandan keyin buni rivoyat qiladi. Qadr kechasini ham ko'rishingiz mumkin. Alloh taolaga olsan. Siz o'shani aytyapti. 100% bilib turibsiz Qadr kechasi bugun. O'shanda ham aytmay ekanda, bir ma'noda o'rtada sirdoshingizni sirini ochgan bo'lib qolasiz. Tushundingiz? Boshqa kechalarda odamlarni ibodatdan mahrum qilishga sabab qolasiz. Nomi qolishmaganda, ketdik. Wa hakaza kanat hikmatu tashri'i wadihatan jiddan fil mawqif alladhi zakartuhu awwalan, wa huwa husulu sahwihi sallallahu alayhi wa sallam fi salati maratan aw akthara. إذ لا تخلو أحد أمته من سهو في صلاته فيستفيد تصحيح صلاته من هديه صلى الله عليه وسلم فيما عرض له عرض له هكذا كانت حكمة التشريع واضحة جدا في الموقف الذي ذكرته أولا برينشي ذكر قلقان موقفهم داقي واضح أشق أيضا تشريعني حكمة لردان ها؟ hikmat mana shariatning joriy bo'lish hikmatlaridan bo'ldi. Birinchi zikr qilganimiz hadislardagi holat. Bu qaysi edi? Nabiy sallallohu alayhi vasallamning namozda esdan chiqarib qo'yganlarining hosil bo'lganligi. Bir marta yoki ko'p bo'ldi bu narsalar. Ha? Demak, payg'ambar alayhi salatu vasallamning ummatlaridan birortasi bundan xoli emas. Hamma bir kun uxlab qolishi mumkin, bir kun esdan chiqarib qo'yishi mumkin. Qiyomatgacha ummatning boshida bu zaiflik bormi? Bor. Namozni esdan chiqarib, namozni esdan chiqardimi? Nima bo'ladi? O'sha namozini to'g'ri davom ettirib olishligi uchun o'tib ketgan namozini o'rnini qanday to'ldiradi endi? Savol. Bu savolni qanday yechimi bor? Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ro'baro kelgan hodisadan o'sha hidoyatni oladi. Unga ergashib namozdan chiqmaganda biz hosil olib yurardik. Yurardik. Odamlar ijtihod qilardi, to'g'rimi, noto'g'rimi bilmas edi. O'tda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda bo'ldi, biz o'shanga qarab ergashaveramiz. Xo'p. Ala annahu la budda fi hadha al-maqami min at-tafriqati bayna naw'ayn min an-nisyani, qala Ibn Atiyyah rahimahullah fi tafsir ayati an-nasx as-sahih fi hadha أن نسيان النبي صلى الله عليه وسلم لما أراد الله أن ينساه ولم يرد أن يثبت قرآنا جائز أي واقع فأما النسيان الذي هو آفة في البشر فالنبي صلى الله عليه وسلم معصوم منه قبل التبليغ وبعد التبليغ ما لم يحفظه أحد من الصحابة وأما بعد أن يحفظ فجائز عليه ما يجوز على البشر لأنه قد بلغ وأدى الأمانة وعلى أنه لا بد في هذا المقام من التفرقة بين النوعين من النسيان استان چقارشلیکنین تورلارینه ikki tafriqada maqomini bilishlik lozim bo'ladi.
ibn Atiyya rahimahulloh nasx oyatining tafsirida aytadilarki, sahih fi hada. Bu ma'noda nasx qanday bo'ladi? Ha? Yoki o'sha nunsiha, esdan chiqarish qanday bo'ladi? Anna nisyana an-nabiy sallallohu alayhi vasallam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning esdan chiqarishlari Alloh iroda qilgan esdan chiqarishda bo'ladi. Alloh xohlaydi, payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallam esdan chiqaradi. Lam yurid an yathbuta Qur'anan ay waqi' jaizun, ya'ni Qur'anan jaizun ay waqi'. Ya'ni Qur'on sobit bo'lish ma'nosida vorid bo'lmaydi. Esdan chiqarishlari. U joizdir, ya'ni voqelikda bu hodisa joizdir. Alloh akbar. Chiqar vallohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ya'ni Nabi sallallohu alayhi vasallamning Qur'on oyatlaridan nimanidir esdan chiqarib qo'yishliklarini Alloh xohlaydi, esdan chiqaradilar va o'sha esdan chiqargan narsalari Qur'on bo'lib sobit bo'lmasligi uchun. Qur'on bo'lib oyatda qolmasin. Alloh taolo eslarda qoldirganini Qur'on bo'lib sobit qoldirdi. Esdan chiqarib abad esdan chiqartirib olganlari Qur'on bo'lib sobit qolishligini xohlamadi. Shu bilan u sobit bo'ldi. Bu nima? Joiz, ya'ni voqea, voqelikda bo'ldi. To'g'rimi? Ammo bashariy jihatdan, insoniylik jihatidan esdan chiqarishlik ofati. Nabiy sallallohu alayhi va sallam tablighdan oldin ham, tablighdan keyin ham esdan chiqarishlik ofatidan ma'sumlar. Bunday ofatga u kishi muoriz emaslar. U ishni Rasulullohdan sodir bo'lmaydi. Ya'ni ba'da tablig' tablig'ni yetkazganlaridan keyin, oyatni o'qib berdilar, shariatni yetkazganlaridan keyin odamlar uni hali muhofaza qilmasdan oldin Rasululloh esdan chiqarib qo'yishlari mumkin emas. To'g'rimi? Chunki odamlar esdan chiqargan shariat Rasulullohning esdan chiqib qolsa, unda shariatda nuqson bo'ladi. Rasulullohni eslardan chiqishi mumkin emas. Sahobalardan kimdir yodlamagan bo'lsa, demak u eslardan chiqmaydi. Ammo kimdir sahobalardan uni Qur'onni yodladi, shariatni yodladi. O'shaning uchun esdan chiqqanida orqada falon oyat o'qilmadi-ya deyishdi. Chunki yodlab turishdi ular. To'g'rimi? Namozda falon oyat bo'lmadi-ya deyishdi. O'sha yodlashgandi. Bunda esdan chiqarish nima ekan payg'ambar alayhisalomdan? Fajaizun alayhi, joiz bo'ladi. Ma yajuz alal bashar, bashariyatda bo'ladigan hodisa bu. Li'annahu qad ballagha, chunki yetkazib bo'lganlar, odamlar yodlab bo'lgan uni va adda amana, omonatni adosini qilganlar. Bu ma'noda Rasulullohdan esdan chiqarilishlik haligi yuqorida aytganimizda shariat bo'ladi. Keyingi ummatga esdan chiqarsa nima qilamiz degan savolga javob bo'ladi.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ارحمك الله يا شكرا صلاة اليوم صلاة بركس سوراب قولون دكتور لك كورن يبتكين دكتور لك جاني استوحمالي كسر لك يبتكين انا قبول يبتكين ichim yuragim siqilib ketyapti deydi. Hech narsa sig'mayapti. Faqat o'ydan chiqmasdan shu namozimni Qur'on o'qiyman, lekin hani yuragimga bir yorug'lik kirmayapti. Hamma narsa qorong'u, xuddi o'lim, faqat o'lib ketadigan darajada bo'lsam, uni oilalari, sharoit, yashashlari, oiladagi munosabatlari, yer bilan hammasi yaxshi ayol kishi. Faqat shunaqa bo'lib qoldim, deydi. Buni voridot deydi tasavvufda. Insonning qalbiga doim tushib turadigan narsa. Ba'zan u siqilish ma'nosida tushib turadi, uni bog' deyiladi. Ba'zan odamni xursand qiladi. Bekordan-bekordan xursand bo'laveradi. Hech kim so'ramasa ham o'zidan-o'zi xursand bo'laveradi. U ham voridotlardan. Uni bast deydi. Ha, bast bilan bog' siqilish yoki kengayish. Bunaqa vaziyatlarda Allohga qaytishlik yaxshi holat. O'sha bandani ruhiy holatini Alloh taolo taraqqi ettirishlikni iroda qilayotgan bo'ladi. Tushundingizmi? O'shani bilsa, u ya'ni Allohga qayta olishligi bilan taraqqi etadi. Uni o'sha voridotlar u doim bo'lmaydi. Bir-bir kelib turadi. U kelib turishligi banda Allohning e'tiborida ekanligini bildiradi. O'sha bandaga nisbatan Alloh subhanahu va taoloning ko'p mukofotlari borligini bildiradi. O'shani bilsa, u uning siqilishligi uni ya'ni tupikka tiqib qo'ymaydi. Tushundingizmi? Yomonlik holatida tushkunlikka tushib ketmaydi, xursandchilik bo'lgan holatida haddidan oshib ketmaydi. Voridot deydi. Tushundingizmi? Ibn Atolloh Sakandariyda bor shu. Matni ham bor, sharhlarida ham bor. Anaqada ham o'qisanglar bor. Qatrat kitoblarni tavsiya qiling. Qaysi kitoblar? Hikmatlar, hislatli hikmatlar. O'shani charqiku. O'shatta voridot deb qidirsin, menimcha voridot deb kelgan o'zbekchasiga. Savol bo'ldi. Masalan, biz talabalar hozir turibmiz. Oila bilan turgan bo'lsak, uyimiz safar masofasi. Ota-onamizmi, yaqinlarimiz kelishsa, masalan, biz uy. O'zimizniki bo'lsa, ijaraga turibmiz-da. Ular musofir hisobida bo'ladimi? Yo'q. Musofir bo'lishadi, agar 15 kundan ortiq qolishmasa. Ya'ni farzandlari turgan bo'lsa ham? Ha, yo'q, yo'q. Uyday bo'lmaydi. Ularni uy bo'lmaydi, keyin ajinchi ichara ham kundan tashqari ularning turish masofasi bor-da. Qancha 15 kundan ortiq turishsa, unda muhim bo'lsa bo'ladi, aniq bo'ladi sharoit. Biz shunaqa deb bilib turdik, keyin shunaqa boshqacharoq gaplar ham chiqdi, anglamasdim. Ya, musofir bo'lsa. Tas oynak turgan joyda namoz o'qish qanaqa? Masalan, oldi rasm tursa, makruh. Buni tahrim emishmi yo? Makruh ham. O'sha oynak bo'lsa-chi deydi. U ham shunaqa. Shunaqa bo'ladimi? De rasm bo'ldi dedi-ku. O'zini aksda. Bugun 7 tashlaylar qolgan darslar. Hozir nechta? 6 ta, 7 ta bo'ldi darsimiz. Ichida dars 1 soatdan taxminan qilyapmiz. Buni hammasini o'sha badiiy qilib kerak mavzusini ochiq gaplarni olib tashlab, o'shani o'zim tarjima qilib, keyin hali ta'riflar bor-ku tagida. Sinovga qilib pastga yozilsa, yaxshi ma'lumot bo'lib qoladi. U Alloh umrlarini uzoq qilsin. Muhammad avvomi juda chuqur insonda, hadisga juda ham fiqhga ham juda ham ajoyib inson. O'shuning uchun har bitta gapidan ancha-ancha, mana bitta kitob o'zi kichkina kitob. Yaxshilab o'qib, uni tarjima qilgan odam 20 ta kitob o'qiganday bo'ladi. 20 ta kitobni xulosasini o'qiganday bo'la olasiz. Shunaqa qilgan. Shuning uchun yozishga sizlarni qiziqtirayotganim, kim yozsa ko'p narsa olib qoladi. O'tirgandan ko'p foyda oladi. Bu yerda eshitib ketaverasiz, uni yozganingizni siz kitob ko'rasiz, ta'riflarni o'rganasiz, odamlar haqida fikr yuritasiz. Mana balog'at Imom Malik keldi.
qancha gap bor buni ichida. Ularni o'rganasiz. Har qanaqa joyda sizga bir odam bir gapni gapirib, shar'iy masalada keng javob bera olasiz. Shuning uchun yozish kerak, tezlatib yozinglar. O'zi hamma o'zi men menga ruxsat bermasa ham yozardim-da, hazrat menga ruxsat beradilar. Dars hammasini yozardim, men o'zim yozardim. Boshqa odamga o'tib ketib qolsa, ya'ni yozishni mazasini bilib qolib, keyin talashardi bular. Oldin talashmasdi. Men birinchi yozishni boshlaganimizda kameralar olib, boshqa narsalar qo'yib dars qilardik. Uyga olib borib yozardim. Kechasi bilan uxlamaganda odam qisiqib qoladi. Yozib, sinoskalarni hammasini o'qimaydi-yu inson. Hazrat o'tib ketaveradi. Sinoskalarni ham o'qib, tarjima qilib, kitob ko'rib. Keyin boshqa anaqalarga ba'ziligi ulgurmay qolganimda boshqa odamni tortib olgan. Men o'zi hammasini o'qardim, 4-ta, 5-ta kitoblarni ham. Qilish kerak, buni o'zingizga foydasi bor. Umumiy mana bu yoqda maktab yoki ma'hadni dars sistemasi ketaveradi. Bu boshqa narsa bu. Bu mubosharatdan halqa bo'lyapti-da, buni halqa tepada, ya'ni mulohaza qilib bitta kitobni tamom tugatamiz. Madrasada bitta kitobni tugatish qiyinmi? Muxtasar hali ham yurishlami? Taroq nikoh deb. Unga borasiz tugatib o'qitirishgan. Bu yil rejalarga tugamaydi. Bu tugaydi. O'zgar kitobni tugatganmiz. Tugatishdi. Tugatish kerak. Tugatish kerak. Tildan sordi. Mana yozishdi agar. Bitta odam meni oqsa bo'ladimi? O'zi tutib kelish bo'ladi, bitta odam qilinglar-da. O'rtaga tashab bitta odam qilsin, tezda naqa qilaylik. Kitob qilib chiqaraylik buni. Kim biladi? O'zim olsam qilib berasin. Kishi kotib bo'laman deydi. Ali boshqalar yordam bersin. Tezlating faqat. Hozir orqasi menimcha ko'p yozilmagan o'xshaydi o'zi. Ha, yozi. 2 marta tanishdim. 3 ta dars qolib ketdi. Xolos, to'g'ri oldingiga yozilayotgan. Shuni oling. Tutdan narigidan. Keyin kirincha yoza olasizmi? Kirincha yo'q. Kirincha so'radi. O'zgartirib so'radi. Kirinchaga tashlab, kirinchaga tashlab. Savol yo'mi? Bo'lmasa shu hammaga bo'lib-bo'lib ana xizmatlashib oling Telegram. Yo tashlab qiladigan bo'ldi, aytish kerak-da, qilmadigan bo'ldi, qilmayman desa, ishonmayman. Ya masalan men bor-ku, bu yerda bizga ustoz nima derdi? Hazrat aytardilarki, men o'zim ham qilaveraman. Hozir o'zim o'tirsam, misol uchun buni 3 kun, 4 kunda taqqilab tarjima qilish uchun mumkin, lekin din bitta odamning ishi emas-da, hamma qilish kerak. Xo'p, ertaga bitta odam yo'q bo'lib qolsa, falonchi tarjima qilardi, endi demasdi. Masalan, bu kishi hozir olyaptimi, bu kishi qilaveradi. Lekin hamma qilish kerak. Hamma o'ziga bir vazifa olish kerak. Talash bo'lish kerak. Men qilaman bo'lish kerak. Men oldinroq qilaman bo'lish kerak. Musobaqa shunda bo'lish kerak. Ana shu harakati bilan Alloh taolo ixlosga yarasha ochadi. Oldingizdagi imkoniyatlarni bitirganingizdan keyin Alloh taolo katta imkoniyat ochadi. Hozir oldingizdagi imkoniyatga bahona qilib boraversangiz, ertaga yana boshqa maydon kengayib ketadi. Keyin zerikib qolasiz. Oldingizni hozir ochish kerak. Ochib tozalab ketishingiz kerak. Shunda yaxshi bo'ladi. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta. Allahumma 'allimna bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jabbilna bil 'afiyah. Wa sallallahu 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.